Azaldan tadbirkorlar yurti sanalgan G'ijduvonda ham so'nggi yillarda iqtisodiy ko'rsatkichlarni yanada yaxshilash, hududning investitsiyaviy salohiyatini oshirish, kichik sanoat zonalari faoliyat ko'lamini kengaytirish, mahsulotlarni mahalliylashtirish kabi yo'nalishlarda bir qator muvaffaqiyatlarga erishilmoqda. Bu borada aniq raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, tumanda 2022 yilda umumiy qiymati 555.7 milliard so'm bo'lgan 52 investitsiya loyihalari ishga tushirilishi natijasida 981 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirilgan. Mazkur loyihalar ishga tushirilgan 8 milyon AQSh dollariga yaqin eksport salohiyati yaratilishi hamda byudjetga qo'shimcha 10 milliard so'mlik tushumlar tushishi ta'minlanadi. Joriy yilning o'tgan davrida hududda qiymati 90.3 milliard so'mdan iborat 11 ta loyihalar amalga oshirilishi evaziga 113 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Bundan tashqari, investitsiya dasturiga qo'shimcha ravishda 35.7 milliard so'mlik 7 ta loyihalar faoliyati yo'lga qo'yildi. 48 nafar aholining bandligi ta'minlandi. Albatta, aholi bandligini ta'minlash tadbirkorlikni rivojlantirish orqali yangi ish o'rinlarini yaratish davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri sanaladi. Shunga muvofiq, viloyatda ishsizlik muammosini hal qilish uchun ham kichik sanoat zonalari faoliyati muhim omil vazifasini o'tamoqda. Ushbu hududda faoliyat boshlagan Alp Kamol Faiz mas'uliyat cheklangan jamiyati qisqa fursat ichida mahalliy bozordan o'z o'rnini topishga muvaffaq bo'ldi. Ajratilgan 20 sotixlik yer maydonida bugun mebel, qurilish materiallari va tikuvchilik korxonasi ish boshladi. Natijada 24 kishining bandligi ta'minlandi. Bizning kichkina ishlab chiqarish korxonamiz Alp Kamol firmasi tomonidan yo'lga qo'yildi. 2018 yil uy sharoitida ishlab 3 kishi, 4 kishi xodimlar bilan ishlab ishni boshladik. Ishni ko'paytiramiz deb mana shu maxsus belgilangan yer joyidan joy ajratildi. 12 kishi bilan ishni boshladik, lekin 25 kishi, 30 kishiga yetkaramiz. Endi eshik romlar yasalotdi, erkaklar, yigitlar, yosh yigitlar tomonidan. Mamnun oyliklaridan ham, ishlar xursand. Kichik sanoat zonadagi Ulug'bek Farruxbek grant mas'uliyat cheklangan jamiyat ham o'z faoliyatini kengaytirish uchun xorijdan 10 dan ortiq zamonaviy texnologiyalarni olib kirdi. 2 milliard so'mga yaqin miqdordagi tadbirkor mablag'lari ichki bozor uchun zaruriy gofri qog'ozlari yetishtirib berish uchun asos vazifasini o'tadi. Loyiha to'liq quvvatlanishga tushadigan bo'lsa, 20 ga yaqin ishchi o'rni yaratiladi. Davlatimiz rahbarining joriy yil 27 apreldagi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, xarajatlarni moliyalashtirish va ularni xarid qilish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori agrar tarmoq rivoji yo'lidagi yana bir muhim qadam bo'ldi. Unga ko'ra, bog'dorchilik tarmog'i va issiqxona xo'jaliklarida yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarish, shuningdek, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiruvchilarini moddiy resurslar bilan uzluksiz ta'minlash hamda yetishtirilgan mahsulotlarni kafolatli xarid qilish tizimini yaratish asosiy vazifa qilib belgilandi va bu qisqa vaqt oralig'ida o'zining ijobiy samaralarini bermoqda. Xususan, qaror bilan G'ijduvon tumanidagi Usmon Sher Shamshod mas'uliyat cheklangan jamiyati negizida tashkil qilingan agrologistika markazi uchun qator qulaylik va imtiyozlar taqdim qilindi. Bu ayni paytda kuniga 20 tonna mahsulotni qabul qilib qayta ishlayotgan yillik quvvati 10 ming tonna qishloq xo'jaligi hosilini eksport uchun saralash va saqlash imkoniga ega jamiyatning faoliyatini yanada kengaytirish uchun zamin yaratdi. Ayni paytda butun respublikamiz bo'ylab 10 dan ortiq meva va sabzavotlarni aholi va fermerlardan qabul qilib olayotgan maskanda 64 nafar aholi bandligi ta'minlangan. Hozirga qadar 2000 tonnadan ortiq mahsulot eksport uchun tayyorlab qo'yildi. Bog'dorchilik va issiqxona xo'jaligini rivojlantirish agentligining ko'magi sabab 2020 yilda 2 million, 2021 yilda 5 million AQSh dollariga teng mahsulotni xorij bozoriga chiqargan markaz bu yil marrani 2 barobarga oshirib, eksport hajmini 10 million AQSh dollariga yetkazishni rejalashtirmoqda. Mamlakatimizda aholi salomatligini mustahkamlash, sohaga ilg'or tajribalarni keng joriy qilish yo'lida xususiy sektorning alohida o'rni bor. G'ijduvonda ham bugun yangidan yangi tibbiyot maskanlari qad rostlayapti. Eng muhimi, bu bilan yurtdoshlarimizning bir qator muammolari tuman darajasida hal etilmoqda. Sifatli tibbiy xizmat ko'rsatilishi aholiga mamnunlik bag'ishlayapti. 4,5 milliard so'mlik imtiyozli kredit evaziga bunyod etilgan xususiy klinika xorijning eng yetakchi kompaniyalari bilan hamkorlikda murakkab amaliyotlarni ham shu joyning o'zida amalga oshirmoqda. 20 ga yaqin yo'nalishlar bo'yicha malakali tibbiy xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. To'g'ri tashxis bemorning o'z vaqtida shifo topishiga ko'maklashadi. Qolaversa, sog'lom turmush tarzi targ'iboti borasida ham maskan xodimlari samarali ishlarga qo'l urishyapti. Davlatimiz rahbarining yoshlar tarbiyasi, xususan maktabgacha va maktab, o'rta maxsus va oliy ta'limni sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqish borasidagi topshiriqlardan kelib chiqib, G'ijduvonda yana bir qator loyihalarga qo'l urilmoqda. Hech mubolag'asiz ijtimoiy soha obyektlari haqida gap borar ekan, maktab va maktabgacha ta'lim tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar yetakchi o'rinda turadi. Guliston mahalla fuqarolar yig'inda faoliyat boshlagan 45-chi umumta'lim maktabi ham joriy yilda mukammal ta'mirdan chiqdi. 700 dan ortiq o'quvchini o'z bag'riga olgan maskanning aniq fanlarga ixtisoslashgan bu yerdan kimyogarlar, fiziklar, matematiklar yetishib chiqishiga asos bo'lishi shubhasiz.
Qizdivon tumanidagi 45-inchi maktab 1972 yilda qurilgan bo'lib, hozirgi kunga kelib o'sha investitsiya dasturi asosida 4 milliard 650 million pul ko'chirilib, yangi kapital remontdan chiqdi. Hozirgi kunda maktabimiz 600 o'ringa moslashgan bo'lib, 712 nafar o'quvchilar bilim olib kelmoqda. Bu investitsiya dasturi asosida ta'mirlangan maktabda yaxshi natijalarga erishib, o'quvchilar respublikamizda yetuk farzandlar bo'lib yetishadi degan umiddamiz. 2022-23 o'quv yilida maktabimizda 64 ta yangi kompyuter bilan ta'minlandi. Bu kompyuterlar o'sha o'quvchilarni yanada bilimini oshirishga, tumanda, qolaversa viloyatda, respublikada IT sohasi bo'yicha yetuk natija erishishiga o'z yordamini beradi deb o'ylayman. 40-chi maktabgacha ta'lim muassasasi ham bugun G'ijduvonning eng olis mahallasi uchun haqiqiy bayram tuhfasi bo'ldi. Labruddagi bolajonlarning ma'nan va jismonan sog'lom holda kamolga yetishlari uchun bu maskan muhim asos vazifasini o'tamoqda. Tumanda tez orada 7,5 milliard so'm mablag' evaziga Barkamol avlod bolalar maktabining yangi binosi foydalanishga topshiriladi. Eng muhimi, ushbu maskan mahalliy byudjetdan 3,5 milliard so'mga zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlanadi. Bu ham ertamiz egalarining kamoloti yo'lda amalga oshirilayotgan ezgu va xayrli tashabbuslardan desak mubolag'a emas. Hozirga qadar 65-chi ixtisoslashgan maktabda 5 binosida o'zimiz faoliyatimizni yuritib kelmoqda edik. Mana prezidentimizning 2019 yil 30 sentyabrdagi qarorlariga asosan G'ijduvon tumanida 150 o'rinli Barkamol avlod maktab qurilish dasturiga kiritildi. Qurilishimizning 80% ishi yakunlangan. Shu vaqtga qadar Barkamol avlod bolalar maktabi yutuqlari anchagina edi. Endi yana yangi binoga ko'chganimizdan keyin bundan ham yutuqlarimiz ko'payadi degan umidda bizlar. 10 ming nafardan ortiq aholini ichimlik suvi bilan ta'minlayotgan Shohanbek suv inshooti ham bugun Jogari, Chag'dari, Sho'rcha, Obod, Labrud xalqiga alohida mamnunlik bag'ishlayapti. Albatta, G'ijduvonda kechayotgan har bir islohot avvalo xalq manfaatlariga xizmat qilmoqda. Aholining farovon yashashi uchun mustahkam zamin hozirlayapti. Bu esa keksa yoshga birdek daxldorlik hislarini hamroh aylayapti. Ertangi kunga bo'lgan ishonchini mustahkamlamoqda. Shukronalik tuyg'ularini jo'sh urdiryapti. Haqiqatan da G'ijduvon so'nggi yillarda o'zgardi, chiroy ochdi. Tadbirkorlar manfaatlari har tomonlama himoya qilinishi natijasida tumanning iqtisodiy ko'rsatkichlari yaxshilandi. Ijtimoiy soha obyektlari zamonaviy qiyofaga kirdi. Bularning bari yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz ekanining amaldagi isbotidir.